Assalomu alaykum. Demak, 4-modulga keldik. Boshladik. Birinchi savol. Quyidagilardan qaysi biri tabiatdagi asosiy kuchlardan biri emas, deyapti. O'zi tabiatda 4 ta asosiy ta'sir kuchlari mavjud. Elektromagnet, gravitatsion, kuchli yadroviy, kuchsiz yadro kuchlari mavjud. Mana bunisi kirmaydi. Bu yuk ko'tarish kuchi, demak bizda emas deganlik uchun aynan shu javob tanlashga to'g'ri keladi. Bu yuk ko'tarish kuchi oddiy kuch hisoblanadi. Asosiy kuch sifatida qaralmaydi. Ikkinchi savolimizga o'tyapmiz. Ular jadval berilyapti. Mana bunday klaster. Yuqoridagi kirishdan boshlab, agar hukm to'g'ri bo'lsa, D yo'liga o'tiladi. Agar u noto'g'ri bo'lsa, Y yo'liga o'tiladi. Shunga ko'ra, xato qilmasdan davom etsak, qaysi chiqish raqamiga erishamiz? Demak, ko'ramiz. Yer va Quyosh o'rtasida kuch tortishish kuchidir. Bu to'g'ri. Demak, biz qaysi yo'lga? D yo'lga yurishga majbur bo'lamiz. Tushundik a? D yo'liga ketdik. Endi Y yo'lni qaramaysizda, bo'ldi. D yo'lga o'tganimizdan keyin protonlar va elektronlar orasida elektromagnet kuchlar orasidagi kuch elektromagnet kuchidir. Bu ham to'g'ri narsa. Bo'ldi. Ketdik. Bo'ldi, biz qaydan chiqdik? Birdan chiqib qoldik. Javob 1. Javobda. Qolganiga o'tishni keragi yo'q-da. Noto'g'ri narsa emasda, mana bu narsa ham to'g'ri-da. Tushundik? Shuning uchun mana shu holatga yetib keldik. Murakkablashib ketmanglar bundan klaster savollarda. Keyingisiga o'tyapmiz. Quyidagilardan qaysi biri daraxtdagi olmaning yerga tushishiga sabab bo'ladigan asosiy kuch hisoblanadi? Gravitatsiya kuchlari hisoblanadi. Yaxshi. Keyingi masalaga ham o'tamiz. Demak, 3-savolimiz S javob belgilandi. 4-savolimizga yetib keldik. Quyidagilardan qaysi biri tabiatdagi asosiy kuchlarning eng kuchlisi hisoblanadi? Ustozlar, bu yerda eng kuchli, tabiatdagi har qanday kuchdan kuchli, eng yuqori kuch bu kuchli yadroviy ta'sir hisoblanadi. Bu eng kuchlisi. Bu eng kuchlisi shu bo'lsa, eng kichigi mana bu gravitatsiya bo'ladi. Gravitatsiya kuchlari juda ham kichik hisoblanadi. Demak, eng yuqori tabiatdagi eng kuchli bo'lgan kuch bu kuchli yadro kuchlari. Keyingisiga o'tyapmiz. Quyida keltirilgan misollardan qaysi biri elektromagnet kuchlardir, deyapti. Ya'ni elektromagnet kuchlar. Demak, birinchisi magnitlarning bir-biriga ta'sir qiladigan kuchlar. Albatta, bu to'g'ri. Ikkinchisi oyning yer atrofida aylanishiga imkon beruvchi kuch. Yo'q, bu noto'g'ri. Bu gravitatsiya kuchi sifatida qaraladi. Yer yuzida yurishimizga imkon beruvchi kuch. Bu ham gravitatsiya kuchiga yoki ishqalanish kuchi deyish mumkin. To'rtinchisi soch tolalarining tarashda taroqqa yopishib qolgan kuch. Bu kiradi. Chunki ishqalanishda elektr yuzaga keladi, elektr toki va mana shu elektr toki ta'sirida bir-biriga yopishib qoladi. Xuddi shuning uchun javob tanlashga to'g'ri keladi. 1 va 4. B javobimizda chiqib qolyapti. Tushundik-a? Xo'p, keyingi mulohazamizga o'tyapmiz. Quyidagilardan qaysi biri tabiatdagi asosiy kuchlarning eng zaifi hisoblanadi? Eng zaif bu eng kichik hisoblanadi. Bu gravitatsiya kuchlari hisoblanadi. Bularni taqqoslaydigan bo'lsak, eng kattasi ustozlar kuchli yadroviy, undan keyin elektromagnet, undan keyin kuchsiz yadroviy, undan keyin gravitatsiya kuchlari turadi. O'rin-o'rin joylashtirilsa. Keyingi savolimizga o'tyapmiz. Kuchsiz yadro kuchi haqida quyidagi fikrlardan qaysilari to'g'ri, qaysi biri to'g'ri deyapti. Juda qisqa masofada hosil bo'ladi. To'g'ri. Juda ham kichik masofalarda hosil bo'ladi kuchsiz yadroviy ta'sirlar. Bu atom yadrolarining beqaror bo'lishiga olib keladigan kuch. Bu ham to'g'ri. Uning miqdori tortishish kuchidan ham kamroq. Uning miqdori tortishish kuchidan kamroq. Yo'q, bu noto'g'ri. Tortishish kuchidan biroz kattaroq bo'lishi kerak adashmasam bu narsa. Oxirgisi bu kuch hukmron bo'lgan zarracha boshqa zarrachaga aylanadi. To'g'ri. Ustozlar, bu kichik kuchsiz yadroviy ta'sirlar qachon va qayerda seziladi? Bu ta'sirlar beta yemirilish davrida zarrachani o'sha beta yemirilishda bitta proton yo'q bo'lib neytronga aylanadi-da. Xuddi shu holatga duch kelasiz. Beta plus yemirilishda deyiladi. O'sha paytda kuchsiz yadroviy ta'sir seziladi. Bu haqida juda ham kam ma'lumot bor. Kuchsiz yadroviy ta'sirlar haqida bilgan ma'lumotlarim bo'yicha men mana shu savolni yechdim. Demak, bizda javobimiz 1, 2 va 4. 1, 2 va 4 S javobga to'g'ri kelmoqda. Keyingisiga o'tyapmiz. Xo'p,
Rasmda ko'rsatilgan kuchlar ishqalanishsiz gorizontal yuzada yotgan jismga ta'sir etganda tinch holatini o'zgartirmasligi uchun quyidagi shartlardan qaysilarini bajarish kerak deyapti. Xo'p, demak, e'tibor beramiz. Mana shu tizimda mana bu kuchning natijaviysi bor yo'g'i, mana F1 bilan F2 natijaviysini qo'ysak, mana bu yerdan shu bo'lib chiqadi. To'g'rimi? Bunga teskari bo'lib qoladi. Endi bu yerda javoblarimizni ko'rishimiz kerak bo'ladi. Birinchisi, F1 kuchini 3 marta oshir deyapti. F1 kuchini 3 marta oshirsangiz, mana buni 3 ta chiziq qilib qo'yish kerak. Mana. Bu 3 marta oshishi bu. Tushundilar-a? Ikkinchi mulohaza. F2 kuchini 2 marta oshir. F2 kuchini 2 marta oshirish bunday bo'ladi. To'g'rimi? Mana F2 kuch. Endi ustozlar, mana shu ikkala qoidani bajardik va bu ikkala holatda natijaviy kuchni aniqlashga harakat qilib ko'rsak, natijaviy kuch mana shu joygacha borib keladi, mana bunday bo'lib. Va unda F natijaviy kuchingiz mana bu F3 kuch bilan 2 katakka 2 katak, mana ko'ryapsizlar. Vertikaliga 3 katak. To'g'rimi? Bir-biriga mos tushyapti. Mana u bilan mana u bir-birini nima qilishi mumkin bo'ladi? Yeb qo'yishi mumkin bo'ladi. Ya'ni F1 kuch bilan F2 kuchining natijaviysi mana bu F3 kuchini yeb qo'yadigan bo'lsa, haqiqatda tizim muvozanatda qoladi. Demak, birdaniga qaysilarni bajarish kerak desa, 1 bilan 2 ni. Endi oxirgisida F3 kuchini 2 marta oshiring. Tasavvur qilinglar. Mana bu kuchni 2 marta oshirsangiz 6 bo'lib, mana shu joygacha cho'zilib ketadi. Endi u hech qachon monolar uni yeb olmaydi. Shuning uchun uchinchisi noto'g'ri bo'ladi. Shuning uchun uchinchisini olmaymiz. Demak, bizda javob 1 va 2 ishlagani D javobimizda tayyor bo'lib qolmoqda. Demak, keyingi masalamizga ham yetib keldik. Bu savolni ozgina ishlab ko'rib, urinib, sizlarga ham shu usulda o'rgatib qo'yaman. Rasmda ko'rsatilgan kuchlar ishqalanishsiz gorizontal yuzadagi jismga ta'sir etganda jism harakat qilgan. Bunga ko'ra tekis harakat qilgan deyapti. Bunga ko'ra F kuch qaysi chiziqqa mos keladi? Tekis harakat qilishi uchun, ya'ni V teng constant bo'lishi uchun ustozlar F natijaviy nima bo'lishi kerak? 0 chiqishi kerak. Nyutonning birinchi qonuni. Bu bo'yicha keyin sizlar bilan chiziqlarni chizish usulida masalalarni yechib, koordinata usulida aniqlab olamiz natijaviyni. Biz avvalambor bu yerga x ni qo'yamiz, bu yerga esa y ni. Endi F1 dan boshlaymiz. Ustozlar, F1 bu yoqda necha katak sanaydi? 3 katak, yuqorigachi? Yuqoriga ham 3 katak sanaydi. F2 yuqoriga 2 katak, bu yoqqachi 1 katak. Xo'p, endi F3 bu tomonga qarab 2 katak, pastga qarab esa 1 katak. F4 kuchimiz pastga qarab 2 katak, bu tomonga qarab esa necha katak? Bu tomonga ham 2 katak. Ana endi ustozlar, yuqoriga jami necha? Mana bu narsa. Yuqoriga 5. Xo'p, chap tomonga mana bu ikkovi. Chapga 3. Pastga mana bu ikkovi. Pastga ham 3. O'ngga mana bu ikkovi. 5. Xo'p, ayirib hisoblaydigan bo'lsak ustozlar, nima paydo bo'ladi bizda? Mana bu tomonga 2 va yuqoriga ham necha? 2 katakli narsa paydo bo'ladi. Mana bunday bo'lib F natijaviy. Shu kuchlarnikida endi bunday bo'lib o'chiraman ustozlar, tozalayman-da. Ya'ni natijaviy kuchimiz shu kuchlar uchun mana bunday bo'lib chiqib keladi ekan. Qani ko'raylikchi, qanday bo'lyapti? Xo'p, mana bunday bo'lib chiqib kelyapti-da. To'g'rimi? Shu kuchni yenga oladigan bitta kuch qo'ying, o'sha natijaviyni 0 qilib yuborsin. Bu kuchni yenga oladigan bitta va uni yeb qo'ya oladigan kuch orqaga qaytarganingizda ko'rinadi. Aynan shu kuchimiz agar F5 bo'lsa, mana shu kuchni ham qo'yadigan bo'lsak, tizimga natijaviy kuch bir-birini nima qiladi? Yeb tashlaydi. Demak, bizda javob F5 qaysi qismga to'g'ri kelyapti desa, 1 ga. Demak, bizda bu narsa F5 bo'ladi va A javobni tanlashimiz kerak bo'ladi. Keyingi masalaga o'tyapmiz. Kuchli yadro kuchlari haqidagi quyidagi qaysi bayonotlar to'g'ri? Bu atom yadrosini tashkil etuvchi zarrachalarni birlashtirib turuvchi kuchdir. Bu to'g'ri ustozlar. Kuchli yadro kuchlari bular nima o'zi bular? Bular yadroning tarkibidagi nukleonlar, ya'ni proton va neytronni bir-birini ushlab turadigan kuchi hisoblanadi.
Endi bu nima uchun masalan geliy yadrosini olaylik ustozlar. Geliy yadrosini ichida ikkita protoni va ikkita neytroni bo'ladi. Neytronni biz neytral zarra deb o'rganganmiz. Lekin protonlarni bilamiz musbat zaryad. Xulosa, yadroning ichida masalan mana bu yerga chizaydir ustozlar. Masalan, yadroning ichida geliy yadrosida mana bu holat kuzatiladi. Bu ikkovi plyus bo'ladi, bular neytron bo'ladi. Endi savol, nega bu ikkala plyus bir-biridan qochib ketishni xohlamaydi? Hayt bir-biridan ketmaydi. Bularni ustozlar qochib ketishni xohlaydi, lekin bularning kulon kuchiga nisbatan ularning orasidagi yadro kuchlari o'ta kattaligi uchun kulon kuchini pisand qilmaydi ular. Ya'ni protonni ushlab tura oladigan darajada katta kulon yadro kuchlari mavjud. U yadro kuchlarining oldida kulon kuchi hech qanday qiymatga ega bo'lmay juda kichkina bo'lib qoladi. Endi bu yadro kuchlarining paydo bo'ladigan masofasi 10 darajasi -14 va 10 darajasi -15 metr masofada hosil bo'ladi va bu yadro kuchlari faqatgina nukleonlar, proton va neytronlar orasida sodir bo'ladi. Demak, keyingi mulohazamizga o'tyapmiz. Bu kuch tortishish kuchidir, deyapti. Ya'ni bir-birini ushlab turadigan, tortadigan, bir-birini tortadi bu kuchda, deyapti. To'g'ri. Buni ham to'g'ri olishimiz kerak bo'ladi. Chunki ikkita protonni bir-biriga bog'lab turish kerak-da. Tortishish bo'ladi-da unda. Qo'yib bersangiz, protonlar qochishni xohlaydi. Uning ta'siri qisqa masofalarda hosil bo'ladi. Bu ham to'g'ri, juda qisqa masofalarda paydo bo'ladi. Yadro o'lchami masofalarida. Keyingisi, bu yadro ichidagi glyonlar deb ataladigan zarrachalar tomonidan yuzaga keladi. To'ppa-to'g'ri. Mana shu glyonlar bo'yicha alohida bir dars o'tib berishim kerak o'zi aslida. Juda ham oddiy narsa, faqatgina shu bizga noma'lum sifatida qolib ketgan, xolos bu. Vaqti kelsa mana shu glyonlarni ham sizlarga to'liq o'rgatib qo'yishga harakat qilaman. Bizda javob to'tov ham, shuning uchun Y javob tanlashga to'g'ri keladi. Keyingi masalamizga o'tyapmiz. Xo'p, quyida qaysi bayonotlar A vektorining K va L o'qlaridagi proyeksiyalarga nisbatan to'g'ri, deyapti. Masalan, buni bunday parallel ko'chirsak, bunday romka to'ldirdim kak. Endi mana bu K vektorini bu yerga ko'chiraman. Mana bu yer L vektor, mana bu yer A vektor. Xulosa qilishni boshlaymiz. A vektorining K proyeksiyasi 0 ga teng. A vektorining K proyeksiyasi mana 0 ga teng emas, ustozlar. 0 emas bu, bor bu. 0 ga teng emas. Keyin A vektorining L proyeksiyasi A vektordan katta, deyapti. Ustozlar qaranglar. Mana bu 90 a 40 bo'lsa. Xo'sh, 90 bo'lsa, 40 bo'lsa, mana bu joy nechi bo'ladi? Hop. Mana bu joy ham 90 bo'ladi-da. Chunki mana bu parallellik bor-da, mana bu chiziq bilan mana bu chiziqda parallellik bor. Shuning uchun bu yer ham 90 da oladi. Bu yer ham 90 da oladi. Burchak qancha katta bo'lsa, o'zini to'g'risidagi katta shuncha katta bo'ladi. Bu yer 50 bo'ladi. Hop, eng katta burchak kimni qarshisida turibdi? L ni, to'g'rimi? Demak, L bu yerda eng katta katet vazifasini, gipotenuza vazifasini o'taydi. Demak, bizning ikkinchi mulohazamiz A vektorini L proyeksiyasi, mana L proyeksiyasi A vektordan kattaroq chiqadi, deyapti. To'g'ri, A vektordan kattaroq chiqyapti. Chunki 90 gradus qarshisida turibdi. Shuning uchun bu ikkinchi mulohazani to'g'ri olamiz. Uchinchi mulohazamiz A vektorining K proyeksiyasi A vektordan kichkina, deyapti. Xo'p, A vektor necha gradus tortyapti, ustozlar? A vektor 50 gradusda, ya'ni A vektor tortyapti 50 gradusni. K vektor necha gradus tortib turibdi? K vektor 40 gradusni tortyapti. Tushundik-a? Kimni gradusi katta bo'lsa, o'sha uzun hisoblanadi. Kimni gradusi katta? A vektorni. Demak, A vektorining o'zi K proyeksiyasi, o'sha A vektorining K proyeksiyasi A vektordan kichkina. A ni o'zi K dan katta. Bunisi ham to'g'ri bo'ladi shuni hisobiga. Shuning uchun bizda javoblar bir xat chiqib ketsa 2 va 3 Y javobini qanoatlantiradi. Burchak usulida fikrladim ustozlar, shunga hushyor bo'lasizlar. 12-savol. 12-savol biroz menda muammo bo'ldi. Negadir sizlarga ham tashiyman bu bo'yicha. Qaranglar. Hop, K vektor rasmda ko'rsatilgandek T va P o'qlari orasida berilgan, ikkita o'q orasida berilgan. Shunga ko'ra
quyidagi qaysi bayonotlar to'g'ri deyapti. K vektorining kattaligi K vektorining T proyeksiyasidan kattaroq bo'ladi deyapti. Demak, K vektorining T proyeksiyasi mana bunday bo'lib, unga mana bunday holatda chiqadi. Xo'p, albatta K vektor buni T vektor hisoblanadi. Mana bu yerda 90 deb qarasak, haqiqatda 90 gradusda katta burchak bor. Bu o'zini ochadi. Shuning uchun shuni hisobida K vektor katta bo'ladi T vektordan. Chunki 90 gradus qarshisida K vektor, minut 60 bo'ladi. O'tkazsak T vektor chiqib keladi undan. Tushundingmi? Demak, kvadrat qo'yibman vektor. Bu to'g'ri narsa. K vektorning kattaligi K ni T proyeksiyasidan kattaroq deyapti. Ikkinchisi, K vektorining K proyeksiyasi K vektorining kattaligi K vektorining P proyeksiyasidan kichkinaroq deyapti. Qani tortaychi. Deb tortsak mana bu. Mana bu P vektorda. Savol. Babi K vektor katta P vektorga nisbatan. Ya'ni K vektor katta P vektordan ham katta. Bunda nima deydi? K vektorining kattaligi P proyeksiyasidan kichkinaroq. Yo'q, xato chiqyapti bu. Bu birinchisi to'g'ri, ikkinchisi noto'g'ri chiqyapti. Endi uchinchisi. Birinchisida K vektor kattaroq chiqdi, T vektorga qaraganda. K vektorining kattaligi T proyeksiyasidan katta, to'g'ri. Ikkinchisi teskari chiqib qoldi, bu noto'g'ri. Uchinchisi. K vektorining T proyeksiyasining kattaligi P proyeksiyasining kattaligidan 2 barobar katta degan mulohazani beryapti. Mana shu narsaga men ustozlar tushunmadim, mana shu narsaga eplay olmadim shu joyini. Lekin javobda mana bu javobni bermoqda. Shu Y javobni aytayapti. Bunga yana bir yaxshilab to'xtalib ko'raman. Kimda fikr bo'lsa, marhamat, shu uchinchisini isbotlashga yordamlashsangiz juda ham yaxshi bo'lardi. Endi keyingisiga o'tyapmiz ustozlar. Keyingisiga o'tyapmiz. 13-masala. Bunda aytayaptiki, rasmda ko'rsatilgan kuchlar ishqalanishsiz gorizontal yuzadagi jismga ta'sir etmoqda. Jism harakatsiz qolishi uchun quyidagi shartlardan qaysi biri bajarilishi kerak? Endi harakatsiz qolishi bu f natijaviyni 0 bo'lib qolishini anglatadi. Avvalambor bu tizimning natijaviysi qancha ekanligini aniqlab olishga harakat qilib ko'raylikchi, nima chiqar ekan? Xo'p, avvalambor biz o'zimiz uchun haligi shu ishimizni qaytarsak, shunday qilamiz. X va yuqoriga y. Xulosa, birinchi F2 kuchini olib tashlash kerak deyapti. Agar F2 kuchini olib tashlasak ustozlar, mana bu yo'q bo'lsa, nima bo'ladi? E'tibor berasizlar. Bu yo'q deb tasavvur qiling. Xo'p, F1 kuchining yuqoriga 2 katagi bor, o'ng tomonga bitta katagi bor. F3 kuchining o'ng tomonga bitta katagi bor, pastga ham bitta katagi bor. F4 kuchining chapga 4 ta katagi bor, pastga bitta katagi bor. Xulosa, mana bu 2, mana bu 2 bilan bir-birini nima qiladi? Yeydi. Yechirasizlarga 4 yozib qo'yib 2 bu. Mana bu ikkovi, mana bu 2 ni yeydi, qarama-qarshi turganligi uchun. Demak, birinchi mulohaza to'g'ri. Tizim mana shu, agar F2 ni masaladan o'chirib turib, F2 ni masaladan to'liq o'chirib natijaviy topsalar, haqiqatda bir-birini yeb qo'yadi ekan. Endi ikkinchi mulohazamizga o'tyapmiz. F4 kuchini 2 barobar oshirib yubor deyapti. Bu qanday bo'ladi? Qaranglar ustozlar. Agar F4 kuchini 2 barobar oshirsak, chiziq mana bunday holatga yetib keladi. Va mana bu tomoni, ustozlar, buning mana shu tomoni 4 nuqta katak ushashni boshlaydi va pastga esa 2 katak ushashni boshlaydi. To'g'rimi? O'zi 1 va 2 ga ushlayotgan narsa endi gorizontaliga 4 ushlaydi va bu tomonga qarab, pastga qarab 2 ushlaydi. Bo'ldi, natijaviy topishni boshlaylikchi. Shu aytgan gapini qo'llab, xo'p, yuqoriga necha katak bor bu F1 dan? 2 katak. F2 dan 1 katak bor. Tushunyapsizlar, ha? Xo'p, endi o'ng tomonga chizishni boshlaymiz. O'ng tomonga mana bunday qilsak, xo'p, F2 dan 2 katak bor, F1 dan 1 katak bor, F3 dan 1 katak bor. Xo'p, endi pastga F1imizdan, F3imizdan yana 1 katak bor ekan pastga. Xo'sh, hisoblaylik ustozlar, tepaga necha katak jami? 3. Pastga necha katak? 3. Hoppa, 7. Vertikal o'qda ishini soqolmadi. Xo'p, endi
Mana bu o'ng tomonga nechi chiqadi jami mana shuni qo'shsalar? 4. Chap tomonga ham 4 bor. Bular ham bir-birini yeydi ekan. Demak, 0 qolyapti. Ikkinchisi to'g'ri. Mana shu to'g'ri. Keyingi mulohazamizga o'tyapmiz. Keyingi mulohazamizda F1 kuchini olib tashla deyapti. Ustozlar, F1 kuchini olib tashlasangiz, F2 bilan F4 bir-biriga qarama-qarshi bo'lib bir-birini yeydi, lekin F3 o'zi yolg'iz qoladi, natijaviy kuchini hosil qilaveradi. Shuning uchun uchinchisi noto'g'ri bo'ladi. 1 va 2 degan javobni D javobdan tanlab olamiz. Keyingisiga o'tadigan bo'lsak, xo'p, 14-mashq. Ishqalanishsiz gorizontal yuzadagi jismga 4 ta kuchlar rasmda ta'sir etganda u plus x yo'nalishda harakatlanibdi. Xo'p, mana plus x yo'nalishda. Bunga ko'ra F4 kuch qanday bo'lgan deyapti. Buni ishlashimiz uchun ustozlar yana o'sha o'zimizning usulda qo'llab olishimiz kerak bo'ladi. Mana yuqoriga qarab y, mana bizning x'imiz, plus y plus x'imiz. Xo'p, ustozlar, F1 da yuqoriga nechtasi bor? 3 ta. Chap tomonga bitta. F2 ni chap tomonga 2 ta, pastga esa bitta. Xo'p, F3 ni ham pastga bitta, o'ngga esa 2 ta. Menimcha boshqa kuch qolmadi. Shu 3 tasini fikrlab turib, keyin natijaviyni qo'yishimiz kerak. F4 ga hukm chiqaramiz. Demak, ustozlar, bizda shunday holat bo'lyapti. Tepaga nechta? 3 ta mana bu. O'ng tomongachi. O'ng tomonga ham 3 ta. Chap tomonga deganim. Mana bu 2 3. O'ng tomonga nechta? 2 ta. Pastga ham 2 ta. To'g'ri yozdimmi? Xuddi shunday bo'ladi. Ana endi mana bu ikkovini qolyapman-da. Xo'p, hisob kitoblarini boshlasak ham bo'ladi. Hozir to'xtanglarchi. Shunday davom etamiz. Natijaviy topsak nima bo'ladi? Mana bu 2 bilan 3 yeyishganda tepaga 1 qoladi. Mana bu 2 bilan 3 yeyishganda bu yonga 1 qoladi. Natijaviy ularni qoq o'rtasidan chiqadi. Demak, ustozlar, natijaviyni chizib olamiz bu yerga. Qanday qilib? Qaranglar. Mana shu joydan bu tizimning mana shu uchov kuchining natijavisi mana bu yerdan chiqar ekan, mana xuddi shu holatda. Mana bu yerda uni isbotladik. Mana 1/1 bo'lib. Endi shunaqa bitta kuch qo'yingki, o'sha kuchni natijasida u mana bunday mana shu tomonga qarab harakatlansin. Ya'ni shu tomonga yurishini yuzaga keltirsin. Bu faqatgina, ya'ni uni y o'qida yeb yuborsin. Masalan, mana bu y o'qida hech qanaqa imkoniyat qoldirmaslik kerak. U faqat x o'qida yurishi kerak. Buning uchun bizning kuchimiz mana shunday bo'lsa yetarli. Nega bunday bo'lyapti? Hozir sizlarga tushuntirib beraman yaxshilab. Ustozlar, mana shu holat bo'lganida, mana bu f3 kuchni yo'nalishiga shunga moslab tushirsak, uni bitta proyeksiyasi 1 bo'ladi. Natijaviyni bitta proyeksiyasi bu yoqqa 1 edi. Bu yoqqa ham bitta 1 proyeksiyasi bor. Mana buni bu tomonga 2 ta proyeksiyasi bor. Xulosa, mana bu proyeksiya buni yeydi, mana bu 1 ni 2 yeb qo'yadi, mana shu tomonga yurishiga nima qiladi? Sababchi bo'ladi. 2 ni 1 to'liq yeb olmaydi, shuning uchun shu tomonga, o'ng tomonga yuradi. Demak, javobimiz mana shu F3 ni yo'nalishiga tushishi kerak. F4 kuchimiz ham ustma-ust tushishi kerak. Bunaqa javob faqat Y javobda bor xolos. Ya'ni 2 katakli va 1 katakli holatda. Shunda javobimiz Y ni qanoatlantiradi. Keyingisi, rasmda ko'rsatilgan kuchlar ishqalanishsiz gorizontal tekislikda yotgan nuqta jismga qo'llanilganda, jism plus y yo'nalishida harakatlandi. Shunga ko'ra, quyidagilardan qaysi biri F1, F2, F3 kuchlarining kattaliklariga mutlaqo noto'g'ri bo'ladi, deyapti. Xo'p, birinchi mulohazamiz. Jismlarning natijaviysi mana shu yo'nalishda harakat amalga oshira olishi uchun nima bo'lyapti? Qani, shunga ko'ra qaysi bir buni mutlaqo noto'g'ri. Demak, A javobdan tekshiraychi. Agar F1, F3 kuchga teng bo'lsa, ularning mana bu proyeksiyalari bir-birini yeb qo'yadi. To'g'rimi? Ustozlar, juda qiziq joyga keldi-ya. Agar F1, F3 ga teng bo'lsa, ular x o'qida hech qanday proyeksiya kuchini qoldirmaydi. Bir-birini yeb qo'yadi, lekin F2 kuchni ularning natijavisi faqat mana bu o'qda qoladi. Bunda F2 kuchimizni yeb yubora oladigan birorta proyeksiya qolmaydi-yu. U y o'qida harakatlanish kerak. Ya'ni mana shunday holatda
Hozir agar F1 bilan F3 bir-birini yeb qo'yadigan bo'lsa, F2 ni o'zi qoladi va buni tomonga F1 larning ikkitasini proyeksiyasi. Bunda natijaviy bular orasidan chiqishni boshlaydi. Bu shunaqa masalan tasavvur qiling. Mana bunday kuchlar paydo bo'ladi. Shu jism tepaga yurishi mumkinmi? Bu hech qachon mumkin emas bu narsa. Shuning uchun demak bizda javob A javobda to'xtalib qo'yaverasizlar. Agar F1 F3 ga teng bo'lsa, tizim mana bu tomonga qarab yurib yuboradi. Lekin savolimizda plus Y yo'nalishida yuryapti, aniq deb qo'ygan savolda. Shuning uchun mana shu A javobda o'zini ko'rasiz, boshqasiga o'tmang. Bo'ldi, boshqasiga o'tmang. Shunday fikrlasangiz javobingiz aniqroq, soddaroq chiqadi. Murakkablashib ichiga kirib o'ylab qo'ysangiz, qiynalib o'tiraverasiz. 16-savol. Ishqalanishsiz gorizontal yuzada jismga F1, F2, F3 kuchlar ta'sir etganda u plus Y yo'nalishida harakatlanadi. Xo'p, demak, mana shu tomonga yuribdi. Agar kuchlar qiymatlari teng, hammasini kuchi bir xil bo'lsa, quyidagi bayonotlardan qaysi biri to'g'ri deyapti. Mana shu tizim shu tomonga qarab harakatlanishi uchun nima bo'lishi kerak deyapti. Mana bu kuch bilan indekslari bir xil bo'ladigan bo'lsa, mana bunday qilib. Xo'sh, mana bu kuch tepaga itarilishi kerak. Ya'ni tizim mana imkoni boricha hozir mana bu ikkala kuchning natijavisi mana buni yeb qo'ya olish uchun bularning orasidagi mana burchaklari kattalashishi kerak-da bularda. Kosinus ikkalasini ham mana bu qaranglar. F1 kuchini bu tomonga qaragan proyeksiyasi mana bu kuch bilan mana bu kuchni bu tomonga qaragan proyeksiyasi bilan yeyishilishi kerak-da. Shunda yeb qo'ysa bir-biridan shu x o'qdagi proyeksiyalar keyin jism mana bu o'qda harakatlanadi. Endi bu yeb yubora olishi uchun mana bu beta burchak alfa burchakka nisbatan nimaroq chiqishi kerak? Kattaroq. Chunki kosinus kamayuvchi funksiya. Kosinusning burchagi qancha katta bo'lsa, o'zi shuncha kichkina chiqadi. Bu mana bu kuch mana bu tomonga siljishi kerak, mana bu kuch bu tomonga siljishi kerak. Shunda alfa kuchim mana bu F1 kuchimiz shu bularni burchaklari kattaligi hisobiga bularning natijavisini nima qilib yuboradi? Yeb qo'yishga imkoniyat topadi. Bunda xulosa yozamiz. Birinchi mulohaza. Beta alfadan katta chiqishi kerak. To'g'ri. Teng chiqsa masala chiqmaydi. Teng chiqsa bir-birini yevoradi. Bu mumkin emas. Ikkinchisi. Alfa tetadan ham kichkina chiqishi kerak. Bu ham to'g'ri. Chunki bu teta ham agar teng bo'lib qolsa, mana kuch bilan mana kuch bir-birini g'ars yeydi bo'ldi. Hech narsa qolmaydi agar. Shuning uchun teta burchakdan mana bu tomonga siljigan holatda bo'lishi kerak va bu burchak alfadan katta chiqishi kerak. Oxirgisi teta kichkina beta. Bu bo'lishi mumkin bo'lgan narsa. Chunki buni bu ikkalasi kelishib olaveradi qanaqa burchak qilishni. Bu aniq ularning o'ziga bog'liq. Bunga chuqur kirib borish shart emas. Shuning uchun qaysilari to'g'ri degan javobga 1 va 2 degan javobni tanlab olamiz. Endi 1 2 3 degan javob yo'q-da. Shuning uchun 1 2 degan javobni tanlashga to'g'ri keladi. Bu C javobga to'g'ri keladi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Tushunmagan savollaringiz bo'lsa yozib qoldirsangiz, qo'ldan kelgancha ishlashga harakat qilamiz.